BBC Özbekke Mazor Sharifdagi Afg'on turk lisasi o'quvchilarining bitiruv marosimi Talibonning amri bil ma'ruf riyosati xodimlari tomonidan to'xtatilgani ma'lum bo'ldi. Ayollar shomil oilalar qatnashgan marosimda kutilmaganda amri bil ma'ruf namoyindalari birdaniga sahnaga chiqib, qo'pollik bilan yig'ilishni buzib, bir qizga tarsaki tushirgan. Ovozi o'zgartirilgan ishtirokchilardan biri marosimda nima bo'lganini bunday ta'riflab beradi. Hammamiz xush-xushol edik bu vaqtda va bu zamonda. Bir umid bizlarga edi. Farovatlari bizlarga bir quvonch bo'lgan edi. Hamma familiya bilan farovatga bordik. Farovatdan hamma kelgan edi. Bu 1500 nafar edi. Hamma bachalar, otalari, familiyalar kelgan edi. Mardiylar birinchi tabaqaga edi, xotinlar uchinchi tabaqaga edi. Bu haddaqil o'rtadagi ikkinchi tabaqasi xoli edi. Fosilasi bor edi. Sonra amri bil ma'ruf ichkariga kirib keldik. Xotinlar aytdi, tez bo'y ochib chiqsa. O'g'irga qaradiki, bir kichkina qiz ikkina 6-7 yoshga shoyat bo'lsa, qaradik uni qarshisi yo'q, boshiga yog'gan. Sonra uni shapot bilan urdiki, nima uchun uni chodirsi yo'q deb. Otasi keldiki, bu mayda bochadi, bu nimani bilsin deb otasini ham urdi. Sonra esiz ustiga chiqib, o'g'irga deyaki, hammani aytdi, kofirsizlar, dayyussizlar, sizlar beg'ayratsizlar. Og'zidan kelgan so'kishni mazlumga aytdi. Azizlarimiz hammasi qo'rqqan edi bulardan, deyi xotinlar ayron qolgan edi, hammani bazur mahfildan chiqardilar dashga. Mardiylar aytdiki, tez xalos qilsanglar, man mahfildan. Barnoma oxirigacha pesh ketdi, ammo hech bir bachalar she'r o'qimoqchi edi, tarona o'qimoqchi edi, ularni muziklari bor edi, ijoza bermadilar. Xushli mahfilimizni bizlarni motamga tabdil qildilar bular. Xudo bilan bizlarni yuzimizdan olsin.